Assalomu alaykum aziz muxlis, kanalimizda mehmon bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Man kir yuvaman. Evet, kalkın sen ey, ben geldim. Abba, çakır uğrarken de. Dilber ay. Dilber. Bo chaqirarkan deyni mama uni qulimanmi? Bo'pti jonim, bo'pti. Ertaga restoranda ko'rishamiz. Xo'p, deyloshka, xo'p bo'pti. Dilbar, ya qornim ochdi, ovqat suzdi. Umidiga. Bugun uylarni general yuborga qilib bopishga charchadim. Qo'ysiz suz farq qolmay, ovqatingiz uchun.